gözlerin onca yok, dişlerin inco. Leblerin onca yok, dişlerin inco. Dehanin misali laledir ey kız. Kumar gözlerini kırgen demya. Kumar gözlerini kırgen demya. Assalamu alaikum hala. Bacım, mana olib ketmasan bo'lmaydi. Qayerga xola? Qabristonga borishim kerak. U yerda mani cho'lim kutib turibdi. Xola, mani qo'rqitmang. Tinchlikmi? Ha, o'tiring qay. Rahmat bacham. Ota bobolaringni arvohi qo'llasin. Nimada bu? Qabriston deydi. Arvoh emasmi bu? Nima qilsam, ha? Bekor to'xtamman. Shu yerdan urib churaymi, ha? Zato o'zim omon qolaman. Ey Xudo, o'zing asra. Bacham, bo'l shu yerdan saqlab ket. Bo'l shu yerdan. Mana qabriston. Voy. Qo'rqib ketaman. Bacham, rahmat senga. Katta yordam qilding. Rahmat bacham. Ey to'xta bacham. To'xta. To'xta bacham, to'xta. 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 Nima deysanmanga? Tech qo'yilmaydi, tech qo'yilmaydi. To'qimga to'xtamaysan, etagim qisib qo'ygan bo'ydim, yugurayman ketingdan. Yetpichga kirib, masalan ketingdan yugurayman.